Voy, menga nima qilayotgan bo'lsa. "Videongizni yoqib turing, aya, boryapman", dedi. Ko'raylikchi. Bor, och, Mustang. Nima demoqchi? Vau. Vau. Bugun men tug'ilgan kunim emas-ku. Bu mengam. Mana. Rahmat. Ah, asalim. Ah, rahmat. Rahmat sizga, onajon. Shuncha Nimaga? katta qilib tarbiya qilganingiz uchun. Oo. Iloji chiqdi. Majburman-da endi. Seni katta qilishga. Rahmat, asal, menga olib keldingmi shunday bildi. Nega endi? Sabab? Bizni shuncha katta qilib tarbiyalab, shunaqa inson qilib yetishtiryapsiz, bundan keyin shunaqa bir yaxshi insonlar bo'laylik. Rahmat, o'g'lim. Boringga shukur ana. "Ayajon, videongizni yoqib turing, boryapman", dedi. Shuni qilayotganmiding, aylanib ketishim. Yana bitta o'pib qo'yasan. Ah, jonim meni, jon jahonim meni.